Nima qilyapsiz, ovsin? Ovqat qilmoqchi. Shuncha go'sht olib, hammasini solmoqchimisiz? O'zi eringiz eplab, yarim kilo go'sht olib kelishni bilmaydi. Mani erim topganini yeyishni bilasanlar. Tinchlikmi? Kenayi, yana nima baloni boshlayapsiz? Ko'rmaysizmi, dadasi? Bular tejashni ham bilmaydi. Qachongacha sizni topganingizni yeyishadi? Dostonbek, akangizni tug'ilgan kunlari edi. Shunga yaxshiroq ovqat qilmoqchi edim. Aqling? Mani pulimga emasdi. O'zi sizlarni boqayotganim yetmaganda nima? Akamni tug'ilgan kunini ham man nishonlab berishim kerakmi? Tinchlikmi, ukam? Ha, mana qahramoningizni o'zi ham keldilar. Siz mana shu chirrigan uchta xurmodan boshqa hech narsa olib kela olmaysiz, to'g'rimi? Ha, aka, chiqib keting. Keta qolinglar. Hammamiz tinch yashaymiz. Alohida chiqsangiz hammamizga yaxshi bo'ladi, aka. Xo'p, faqat bir oyda. Ey, o'g'il bola bo'ling, aka. Onasi, Labbay. narsalaringni yig'ishtir. Qatga ham chiqam. Yig'ishtir dedim, ketamiz. Qaqqa? Ha, o'zing chiqib ket deding-ku. Ha, chiqib keting. Faqat yangi uyingizga chiqib ketasiz. Sizga uyaldim. O'zimiznikidan ham kattaroq, o'zimiznikidan ham yaxshiroq. Tug'ilgan kuningiz bilan, aka. Men umuman aybim yo'q-u, lekin hammasiga erim majburladi. Ammo Kechiring, qiziqroq kinoyi. bo'lsin dedim-da. A bu pul, mol dunyo hammasi esdan chiqadi. Lekin ota-onamiz aytganlaridek, oqibatimiz yo'qolmasin, akajon. O'zimizni gap. Boshingga kelsa kulfat, O, akang ukang bo'larkan eng zo'r ulfat.